O'zbekiston tashqi siyosatda faollashmoqchi, mustaqil tashqi munosabatlar o'rnatmoqchi, mintaqada yetakchi o'yinchi davlatga aylanmoqchi. Endi tashqi dunyoda ko'plab va turfa do'stlar orttirmoqchi. Tolibon diplomatiyasi ham kuchaymoqda. Harakat yanada ko'proq diplomatik platsdarm va legitimlik istaydi. Bu Toshkentning Tolibondan, Tolibonning Toshkentdan istagi nima ekan savolga qator mahalliy va mintaqaviy tahlilchilar javoblarining umumiy mazmuni bo'ladi. Tolibon siyosiy idorasining hayoti harakatning qariyb chorak asrlik tarixida ilk bor o'tgan hafta O'zbekistonga amaliy tashrif bilan kelgan. Poytaxt Toshkentda O'zbekiston tomoni bilan rasmiy muzokaralar olib borgan. Ayrim tahlilchilar uni yangicha o'zbek diplomatiyasi, O'zbekiston mustaqil tashqi siyosatining qisqa vaqtda qo'lga kiritgan salmoqli yutug'iga yo'yishgan. Boshqalar esa rasmiy Toshkent bu kabi yutuqqa Tolibonga befarq bo'lmagan mintaqadagi ikki qudrat, Rossiya va Xitoyning aralashuvsiz hech qachon muvaffaq bo'la olmagan bo'lishini iddao qilishgan. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining so'nggi oylardagi bayonotlari esa Tolibon hayati Toshkentga amaliy tashrifining ishchil diplomatiya va muzokaralar natijasi ekaniga oid xulosa chiqarishga asos beradi. Ta'kidlash joiz, bundan oldin Afg'onistonga bevosita chegaradosh yana bir mintaqa davlati, neytral Turkmaniston ham bir emas, bir necha bor Afg'on mojarosiga siyosiy yo'l bilan yechim topishga qaratilgan tinchlik muzokaralariga mezbonlik qilish taklifi bilan chiqqan. Bu O'zbekiston misolida Tolibon siyosiy idorasi hay'atining bir markaziy Osiyo davlatiga uyushtirgan ilk amaliy tashrifi bo'lgan.